Mana yorilgan blok keldi. Opke oboratim pasaytirib beray desam, opkemagan mana shu ahvolga tushdi. Sizlar oborat pasaytirmasanglar shu ahvolga tushadi blogingizlar. Ko'rgan bo'lsanglar. Protez gruzligi chiqib ketgan mana. Dabdalasi chiqib. Lekin gap yo'q, o'zi masinasizga moydachik, sudachik qo'ygan, boshqa qilgan. Lekin shu oboratni to'g'rilay olmagan. Oboratni to'g'rilamagandan keyin shu ahvol. O'shaning uchun o'zingizlarcha ustachilik qilmanglar, olib kelganinglar yaxshi. Mana eringanda uzoqdan kelaman deb. Qattanding? Ana, Namangan qayerda? Ha, Namangan Chortoq. O, uni ham Namangan nanaydan kelgan. U ham senga o'sha yorilib ketmaydiganda. Yangi hali zarot qilmasdan olib kirib to'g'rilatib oldi. Qaysi qizilmi? Nasi qizil. Nasi qizil. Mana tag'in mashinasini ham ko'rsatmadingiz deb yurmanglar. To'shli Namangandan kelishgan. Shunaqa gaplar. Oboratni pasaytirishga olib kela to'g'rilab beraman.